bounds. Assalomu alaykum. Yana sizlar Nishon TV kanalidasizlar. Bugun biz sizlar bilan YouTube'da eng mashhur bo'lgan Asalxoni to'g'risida gapiramiz. Asalxoni kecha bir videosini ko'rib qoldik. Mana kechirim so'ragan ekan. Ushbu videoni azizlar ko'ringlar, keyin yana bemalol gaplashamiz sizlar bilan. Bundan boshlab hech kimni so'kmayman, hech kimni chiqazmayman, hech kim bilan urushmayman. Qasam ichaman, o'zim va'da beraman. Bolasini emas, onasini yo adasini, dodasini beradi, dodasini. Hojicha gapirmalarini O'zbekistonda yashayapsiz. O'zbekistonda o'zbek tilida gapirish qabul qilingan. Hojicha o'zlaringni anaqa tojik hamsoyalaring bilan gaplashasiz. Menimcha azizlar ko'rib bo'ldingizlar ushbu videoni. Bilmadim endi u kechirim so'raganmi yoki shunchaki o'zichani o'qiganmi, ya'ni bilmadim. Ushbu kanalga obuna bo'lishni unutmang. Nishon TV kanaliga obuna bo'ling va like bosing. Barcha ko'rsin ushbu narsani. Ko'rishguncha xayr.